Dünya sır sanoatlarga boy. Ularni inson hali hamon o'rganishda davom qilyapti. Turfa olam shunday antika va turfa ma'lumotlarni siz azizlarga taqdim qilishda davom etadi. Nam iqlim issiqni juda yaxshi ko'tarar ekan. Shuning bilan birga sovuqni ham. Quruq havo esa uncha emas. Shuning uchun ham tropik o'lkalarda issiq o'ta og'ir kechadi. Sovuq esa undan da battar bo'ladi. Gapimizni isbot sifatida yozda Sahroi Kabir va Qizilqumni, sovuqda esa Antarktida va Mo'g'uliston cho'llarini keltirishimiz mumkin. Ayni damda uzr, tashkil etilgandan buyon Kreml Rossiyaning yuzi hisoblanadi. U yerga sayohat qilgani borgan bo'lsangiz, mashhur kommunist Leninning mumiyalangan murdasini ko'rasiz. 1953-yil mashhur kommunistlardan hisoblangan Stalin vafotidan keyin uning murdasini ham mumiyalab Leninning yoniga mavzoleyga omma namoyishiga qo'yilgan. 1961-yil esa bu ish dohiy Stalin obrosiga to'g'ri kelmaydi deb baholanib, Stalin murdasi boshqa yerga ko'milgan. Bu ma'lumotni eshitib mazza qilib kularsiz. Bu aniq. 1474-yil Shvetsariyaning Bazel shahrida xorozni tuxum qo'ygani uchun ayblab sud qilishgan. Xoroz tuxum qo'ygani uchun aybdor deb topilib, sud tomonidan gulxanda yoqish jazosiga tortilgan. Oradan 500 yil o'tib, ya'ni 1974-yil, mashhur shvetsariyalik advokatlar o'sha sud jazosini ko'rib chiqib, xoroz ham jinsiy o'zgarish bo'yicha tuxum qo'ya olishini isbotlashgan va 1474-yilga aybdor xorozni oqlashgan. Dunyoda eng qari daraxt qancha yoshga kirganini bilasizmi? Hozir aytamiz. 4846 yosh. Mazkur daraxt Mafusail deb nomlanib, hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatidagi Inio milliy o'rmonida saqlanadi. U hozir ham o'sishda davom etayotganligini va 1953-yil botanik Edmund Shulman tomonidan aniqlanganini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz. Futbol ishqibozlari yaxshi bilar balkim. Bugungi kungacha jahon chempionatida ikkita mamlakat nomidan gol urgan yagona futbolchi bu Robert Prasinechki hisoblanadi. U 1990-yilgi jahon chempionatida Yugoslaviya nomidan gol urgan bo'lsa, 1998-yilda Xorvatiya terma jamoasi nomidan maydonga tushgan va gol urishga muvaffaq bo'lgan futbolchi hisoblanadi. Bu ma'lumot balkim yangilik hisoblanmas. Ilonni yomon ko'radiganlar buni bilish kerak bizningcha. Namoz o'qiyotgan odam agar cho'lda yoki tabiat qo'ynida bo'lsa, uning yoniga yaqin oradagi ilon albatta keladi. Bu fakt. Ilon namozxonni faqat og'ziga qarab turar ekan, ya'ni u qaysi duoni o'qiyotganiga e'tibor berar ekan. Keyin esa o'zidan o'zi ketib qolar ekan. Jinsiy erkinlik Hindistonda mavjud bo'lganini bilmassiz. Qadimgi Hindistonda hatto jinsiy aloqa qilishning usullarini haykalda ko'rsatishgan. Bu esa bugungi kungacha, ya'ni bizgacha saqlanib qolgan. Ular boshqa xalqlarga o'xshab bu mavzuni yashirin yoki uyat bilib emas, balki oshkora namoyish etishgan. Shuning uchun ham jinsiy aloqalar mamlakat sifatida Hindiston ilk tamal toshini qo'ygan mamlakat sifatida tan olinadi.